Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida Vaqt informatsion dasturi dastlab xabar va lavhalarning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Milliy matbuot markazida O'zbekiston Fanlar akademiyasi tomonidan matbuot anjumani tashkil etildi. Qibray tumanida eng faol keksalar va faxriylar ishlari bo'yicha maslahatchi ko'rik tanlovining Toshkent viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Shuningdek, dasturimizdan xorij xabarlari va sport yangiliklari ham o'rin olgan. Milliy matbuot markazida O'zbekiston Fanlar akademiyasi tomonidan matbuot anjumani tashkil etildi. Unda mamlakatimiz ilm-fan arboblari oldida turgan dolzarb vazifalar muhokama etildi. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Matbuot anjumani ishtirokchilari tomonidan hozirgi kunda Fanlar akademiyasi tizimida salmoqli intellektual salohiyat mujassamlanganligi alohida ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, tadbirda davlatimiz tomonidan akademik fanning mamlakat iqtisodiyotini innovatsion rivojlantirishdagi rolini kuchaytirish, Fanlar akademiyasining ilmiy innovatsion faoliyatini takomillashtirish va mavqeini oshirish masalalariga katta e'tibor qaratilayotgani aytib o'tildi. 2017-yilning 1-yanvaridan boshlab akademiklarga eng kam ish haqining 10 barobari miqdorida jismoniy shaxslar daromadiga olinadigan soliqlardan ozod etilgan oylik gonorar belgilandi. Matbuot anjumanida bu jihatlar alohida tilga olib o'tildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining Fanlar akademiyasi faoliyati, ilmiy tadqiqot ishlarini tashkil etish, boshqarish va moliyalashtirishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq keng miqyosdagi aniq maqsadli ishlar amalga oshirilayotganligi aytib o'tildi. Zamon albatta bir joyda turmaydi. Mana o'zgarishlar yangi masalalar qo'yilish munosabati bilan Fanlar akademiyasi tizimida ana shu o'tkazib yuborilgan 10 ga yaqin bo'lgan muassasalari qaytadan akademiyaga o'tkazildi. Buni yangidan me'yoriy hujjatlarni tiklash, yangi vazifalarni qo'yish, tuzilmasini qayta takrorlashga o'tgan bir qator vazifalar asosan mana nihoyasiga yetkazildi va mazkur institutlar o'zlarini ilmiy faoliyatlarini hozir boshlab rejalari ustida, ya'ni ilmiy tadqiqotlarini amalga oshirish ustida o'z faoliyatlarini muvaffaqiyatli olib borishyapti. Shuningdek, Fanlar akademiyasi tarkibida 8 institut va 1 muzey tashkil etildi. Qaror doirasida nazarda tutilgan barcha tadbirlar davlatimiz tomonidan iqtisodiyotning innovatsion taraqqiyotini ta'minlashda ilm-fanning rolini kuchaytirish borasida amalga oshirilayotgan tizimli ishlarning mantiqiy davomi deyish mumkin. Bu ishlar 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi muvaffaqiyatli amalga oshirilishiga xizmat qiladi. Respublika Bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Toshkent viloyati boshqarmasi hududiy bo'limlari tomonidan joylarda davlat va jamiyat qurilishi, sud huquq tizimidagi islohotlar, qonun ustuvorligini ta'minlash, iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirishdagi yangiliklar haqida aholi o'rtasida keng qamrovli targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Respublika Bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Qibray tuman bo'limi tomonidan tashkil etilgan ochiq muloqot uchrashuvida O'zbekiston Respublikasi prezidentining murojaatnomasi va undagi mamlakatimizning kelgusida har tomonlama rivojlantirishga qaratilgan ustuvor vazifalar belgilab berilganligi haqida tushuntirishlar berildi. Xalq manfaati, xalqqa xizmat qilish, xalqni izozlash murojaatnomaning mazmun-mohiyatining asosiy tamoyilidir. Ochiq muloqot tadbirida murojaatnomadan kelib chiqadigan vazifalarni bajarish, mahallalarda fuqarolarning faolligini oshirish borasidagi ishlarni samarali tashkil etish yuzasidan zarur bilim va tushunchalar berildi. Departamentning Qibray tuman bo'limi xodimlari bilan birgalikda mahalla fuqarolar yig'inida ochiq muloqot bo'ldi. Muloqot nihoyatda qizg'in tarzda o'tdi. Prezidentimizning murojaatnomasida qo'yilgan talablar, vazifalar haqida so'z yuritildi. Oilaviy tadbirkorlikka e'tibor berish, ishsiz yurgan fuqarolarni ish bilan ta'minlash, ko'proq yoshlarga e'tibor berish, bu yoshlarni bekor yurmasdan shu ishlarga ta'minlash masalalari ko'rib chiqildi. Ko'plab muammolar o'rtaga tashlandi. Departament xodimlari muammolarni hal qilish bo'yicha bularning yechimlarini topish bo'yicha maslahatlar berishdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining murojaatnomasining mazmun-mohiyatini aholi o'rtasida keng targ'ib qilishga bag'ishlangan tadbirlar Oqqo'rg'on tumanida ham tashkil etildi. Departamentning Oqqo'rg'on tuman bo'limi tomonidan tashkil etilgan mazkur davra suhbatida ishtirokchilarga murojaatnomada davlat va jamiyat hayotining turli jabhalarini yanada rivojlantirish, inson huquq va manfaatlarini ta'minlash, taraqqiyotimizning yangi bosqichi uchun dolzarb vazifalarni belgilab berilganligi
haqida tushuntirishlar berildi. Shuningdek, tadbir doirasida faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yilida joylarda aholini va ayniqsa yoshlarni tadbirkorlikka jalb etish, biznes g'oyalarini hayotga tatbiq etishda soha rivojida berilayotgan imtiyozlar, imkoniyatlar haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Bizda kollejimizda 356 nafar bitiruvchi bitiradi. Osha bitiruvchilarning ishman ta'minlanish darajasi qanday bo'lishligi to'g'risida suhbatlar uyushtirildi. Bizda bitiruvchilarimiz ko'prog'i kichik tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi, ularning qaysi yo'nalishda, qanday holatda bo'lishligi to'g'risida suhbatlar bo'ldi. O'quvchilarimizdan so'raldi, qaysi yo'nalishda qancha mablag' olmoqsan va uni qanday qilib sarflamoqchisan va o'zingga nechta ishni qabul qilib olmoqchisan. Shularning hammasi mohiyatini tushuntirish ishlari olib borildi. Targ'ibot tadbirlaridan ko'zlangan asosiy maqsad prezidentimiz murojaatnomasidan kelib chiqadigan asosiy vazifalar haqida aholiga, ayniqsa yoshlarga keng tushunchalar berish, unda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlashga qaratilgandir. Bunday tadbirlar poytaxt viloyatining barcha tumanlarida tashkil etilmoqda. Toshkent viloyati Qibray tumanidagi Do'rmon madaniyat saroyida eng faol keksalar va faxriylar ishlari bo'yicha maslahatchi ko'rik tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Muxbirimiz tanlov tafsilotlari xususida hikoya qiladi. Bugungi kunda mahallalarda joriy etilgan keksalar va faxriylar ishlari bo'yicha maslahatchi lavozimida boy hayotiy tajribaga ega, el-yurt hurmatini qozongan nuroniylar faoliyat yuritayotgani quvonarli hol. Zero aynan ushbu nuroniylarimiz oilalar totuvligini mustahkamlash, yoshlarni vatanparvarlik, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash, hududda osoyishtalik va obodlikni ta'minlashdagi o'rni g'oyatda kattadir. Eng faol keksalar va faxriylar ishlari bo'yicha maslahatchi ko'rik tanlovining asosiy maqsadi ham ularning boy hayotiy tajribasini ommalashtirish, o'g'itlari asosida mahallalarni yanada obod qilish ishlaridagi tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashdan iboratdir. Tanlovning Toshkent viloyat bosqichida hududdagi barcha tuman va shaharlardagi mahallalarda faoliyat yuritayotgan keksalar va faxriylar ishlari bo'yicha maslahatchilar ishtirok etib, o'z bilim va tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. Bir yillik ish faoliyatim jarayonida keksa bilimli, ilmli, ziyoli keksalarning mahallamizda osoyishtalik, tinchlik barqaror qilishda roli kattaligini ko'rsatishga harakat qildim. Chunki keksalar bor joyda o'g'itlar, to'g'ri tarbiya yo'llari hammasini biz hojatalar, hojonalarga suyangan holda olib bormoqdaman. Bu tadbirga kelishdan maqsadim yanada yaxshiroq ishlash uchun mana sahnaga chiqqan qatnashchilardan tajriba almashishga keldim. E'tiborli jihati keksalar va faxriylar ishlari bo'yicha maslahatchi yoshlar tarbiyasi, mahallalarda ma'naviy muhit barqarorligini, millatlararo do'stlik, mehr-oqibat va hamjihatlikni mustahkamlash, ko'makka muhtoj oilalar, keksalar va nogironlarga yordam berishda jonbozlik ko'rsatmoqda. Biz keksalarga bo'lgan cheksiz e'tibor bizning hayotga bo'lgan qiziqishimizni, biz kerak ekanligimizni his qilganlari bizni boshimiz ko'kka yetkazib turibdi. Mahallalar kesimida keksalar va faxriylar bo'yicha ko'rik tanlovi o'tdi va shunda g'olib deb topilib, mana bugun Toshkent viloyati bo'yicha ko'rik tanloviga qatnashish baxtiga muyassar bo'ldim. Yoshlarimizni ko'zqarashini saqlab, bir yetuk insonlar qilib tarbiyalashda bor kuch imkoniyatimiz ishga soladi nuroniylar. Vatan mahalladan boshlanadi. O'tkazilayotgan bu kabi tanlovlar esa aynan kichik bir jamiyat hisoblangan mahalla vakolatini yanada kengaytirish, uning a'zolari faoliyatini rivojlantirish, mahallalarda ijtimoiy barqarorlikni ta'minlashda g'oyatda muhim ahamiyatga ega. Tanlov mezonlariga ko'ra ishtirokchilar bu borada o'z mahallalarida olib borilgan ishlarni slaydlar, sahna ko'rinishlari orqali hakamlar hay'ati va tomoshabinlarga taqdim qildilar. Yakunda g'oliblar nomi aniqlanib, ular tanlov tashkilotchilarining esdalik sovg'alari topshirildi. Indoneziyada mamlakatdagi eng kuchli vulqonlardan biri Sinabung vulqoni uyg'ondi. Ayni paytda undan otilayotgan kul 5 km balandlikkacha ko'tarilmoqda. Hozirda mazkur hodisa bo'yicha qizil darajali xavf e'lon qilingan. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, Sinabung vulqoni oxirgi 400 yil mobaynida uxlab yotgan edi. Oxirgi marta 2010-yilda vulqon harakatga keldi va shundan buyon mahalliy aholi va sayyohlarga xavf tug'dirmoqda. Isroillik tadqiqotchilar jamoasi Marsda hayot borligini o'rganishga oid tadqiqotning birinchi bosqichini yakunlashdi. Tadqiqot Negev sahrosida o'tkazildi. 4 nafar erkak va 2 nafar ayoldan iborat ko'ngillilar Qizil sayyoraning Ramon krateri hududidagi ilmiy modulda bir necha kunni o'tkazdi. Mazkur loyiha Demars deb nomlangan. Sinov ekspeditsiyasi davomida olimlar Marsda sun'iy yo'ldoshli aloqa, radiatsiya darajasi, hayot mavjudligi borasidagi tadqiqot ishlarini olib borishdi. Tajriba davomida ular skafandr bilan
stansiyadan tashqariga chiqishgan Demars loyihasi Isroil fazoviy agentligi bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Yoshlar o'rtasida giyohvand moddalar tarqalishining oldini olish dolzarb masala. Ayni kunlarda poytaxtimizdagi oliy ta'lim muassasalarida narkotik moddalar, ularning inson salomatligiga salbiy ta'siri va oqibatlariga oid targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Hozirgi lavhamizda mazkur tadbirlar tafsiloti xususida so'z boradi. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2018 yil 16 yanvardagi yoshlar orasida giyohvandlik vositalarining tarqalishiga qarshi kurash tezkor profilaktik tadbirlarini takomillashtirish va o'tkazish to'g'risidagi ko'rsatmasiga asosan barcha ta'lim muassasalarida mahallalarda targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Jumladan Toshkent kimyo texnologiya institutida talaba yoshlar ishtirokida o'tkazilgan tadbirda bu illatning zararli oqibati, yoshlar ta'lim tarbiyasiga va intellektual rivojlanishiga salbiy ta'siri haqida tushunchalar berildi. Bolalarga jonli ravishda tushuntirib berdik. Talabalarimiz o'zlarini o'sha qiziqtirgan savollarni berib, o'zlariga o'sha kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishdi. Tadbirda soha mutaxassislari O'zbekiston Respublikasining giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar to'g'risidagi qonunning mazmun-mohiyatiga e'tibor qaratib, narkotik moddalar savdosi bilan shug'ullanadigan jinoiy guruhlarni aniqlash va ularning faoliyatiga chek qo'yish, tarkibida giyohvand moddalar bo'lgan ekinlarni yo'q qilish, aholi ayniqsa yoshlar o'rtasida giyohvandlik tarqalishining oldini olishda ushbu hujjat muhim huquqiy asos bo'lib xizmat qilayotganini aytib o'tdilar. Hozirgi kunda biz yoshlar uchun prezidentimiz tomonidan juda ham ko'p imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Bundan to'g'ri foydalangan holda biz talabalar bo'sh vaqtimizni unumli o'tkazish maqsadida kutubxonalardan ko'proq foydalansak, bilimlarimizni, ma'naviy bilimimizni oshirsak, bilimni qiyinchiliklardan hamcha saqlangan bo'lardi. Ushbu tadbirda turli slaydlar, filmlar namoyishlari orqali talabalar ushbu zararli illatlarga qarshi kurashish, sog'lom turmush tarziga rioya qilish, bo'sh vaqtni samarali tashkil etish zarurligi borasida aniq ma'lumotlarga ega bo'ldilar. O'zbekiston Davlat jahon tillari universitetida ham giyohvandlikka qarshi kurash barchamizning burchimiz mavzusida tadbir tashkil etildi. Unda giyohvandlikning kishilar sog'lig'iga, oilalarga, jamiyatga, umuman inson hayotining barcha sohalariga solayotgan tahdidi haqida so'z yuritildi. Ichki ishlar xodimlari kelib, tushuntirish ishlarini olib bordi va giyohvandlik va narkomaniyaning yomon oqibatlari va uning natijalari yoki salbiy ta'sirlari to'g'risida kelib, tushuntirish ishlarini olib bordi. O'ylaymizki, yoshlarimiz bu tadbirdan va bu tushuntirish ishlaridan, savol-javoblardan o'zlariga kerakli xulosani chiqarib olishadi. Shuningdek, tadbirda giyohvandlikning boshlanishi va kelib chiqishiga sabab bo'luvchi omillarga ham to'xtalib o'tildi. Uning salbiy oqibatlari hayotiy misollar orqali tadbir ishtirokchilariga tushuntirildi. Shundan so'ng o'quvchi yoshlarning bu boradagi fikr va mulohazalari tinglandi. Xulosa qilib oldikki, biz yoshlar mana shunday yurtimizga zarar yetkazadigan salbiy oqibatlarni oldini olishdi. Yoshlarni bir kuch sifatida birlashtirib, kuch birlikda degan shior ostida yurtimiz taraqqiyotini yanada rivojlantirishga o'z xizmatimizni qo'shmog'imiz lozim deb o'ylaymiz. Tadbir so'ngida giyohvandlik umr zavoli nomli videofilm yig'ilganlar e'tiboriga havola etildi. Portana Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasida atoqli shoira Dilorom Karimovaning shu nomdagi yangi kitobining taqdimoti bo'lib o'tdi. Taqdimot tadbirida adabiyotshunos olimlar, shoir va yozuvchilar hamda Dilorom Karimova san'ati va ijodining muxlislari ishtirok etdi. Ta'kidlanganidek, yaxshi kitob har doim ma'naviy oziqqa uchun eng ma'qul vosita, eng yaxshi do'stdir. Dilorom Karimovaning Portana nomli kitob romanini ham ana shunday kitoblar sirasiga kiritish mumkin. Muallif mazkur kitobda o'tmish va uning achchiq saboqlarini bir oila hayotining qayg'u va quvonchlari orqali aks ettirgan. Mana shu kitob Portana buni endi hozir gapira olmayman. Buni faqat o'quvchilarni e'tiboriga havola etaman. O'qishsa, shundan biror bir mazmun, biror bir ma'no olishsa, shu meni muvaffaqiyatim, shu meni omadim. Bu kitob shu yoshgacha o'y-xayollarim, dunyoga, hayotga, yaqinlarga, ota-onaga, insonlarga, o'tib ketganlarga, shu bugungi kunimiz uchun jonini fido qilgan, hayotini bergan insonlar xotirasiga atalgan kitobdir. Kitob sevar, mana shu barcha insonlar qo'liga tekkanida bu kitobni o'qib olam-olam taassurot olishadi. Bu kitobni o'qib chiqqan yilida har bir kitobxon o'zi guvoh bo'ladi. Haqiqatan ham ayol
ko'zi bilan qarab yozilgani, o'sha ayol qalbi bilan, ayol yuragi bilan yozilgani ko'rinib turibdi. Shunda va buni shu bir ochishda boshlangandan shu yakunigacha odam maza qilib o'sha bir chiroyli bir kino asarini ko'rayotgandek tasavvur qilib o'qiydi. Aytish joiz, mazkur asar kitobxonlarga yurtimizning sholli tarixi, uning fidoi insonlari haqida kengroq tushuncha berish asnosida ulardagi bag'rikenglik, shukronalik tuyg'ularini yanada yuksaltirishga xizmat qiladi. Yosh avlod ma'naviy kamolotida kitobning o'rni beqiyos. Shu bois bolalarni kichikligidan kitobxonlikka qiziqtirib borish zarur. Olmazor tumanidagi 243-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida targ'ibotchi kitobxon o'quvchi tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda Xalq ta'limi vazirligi tomonidan targ'ibotchi kitobxon o'quvchi nominatsiyasi joriy etilganligi va undan ko'zlangan maqsad xususida ma'lumot berildi. Ma'lumki, yurtimizda yoshlarning kitobga bo'lgan qiziqishini oshirishga, ularni kitob bilan do'st bo'lishiga, aholining kitobxonlik saviyasini yanada oshirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Ushbu nominatsiyaning ta'sis etilishidan asosiy maqsad ham umumta'lim maktablarida kitob mutolaa qiluvchi o'quvchilar sonini yanada oshirishdan iborat. Men bu nomzodlikda saylangandan keyin kutubxonachimiz Lafruza opa bilan juda ko'p ishlar qildik. 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan o'quvchi ularni kutubxonamizga jalb qildik. Ularni kutubxonamiz fondli kitoblar bilan tanishtirdik. Targ'ibotchi kitobxon o'quvchi bo'lish o'quvchilarning ijodiy faoliyatini oshiradi, bolalar o'rtasida sog'lom raqobatni vujudga keltiradi. Nominatsiyani tashkil etish va g'oliblarni aniqlash uchun har bir umumta'lim maktabida tashkiliy guruh tuzilgan. U 2 bosqichda o'tkaziladi. Ushbu maktabda ham 7-10 sinf o'quvchilari orasidan eng ko'p ovoz olgan faol kitobxon tanlab olindi. Bugun Yevropa yashil maydonlarida futbol bo'yicha Chempionlar Ligasi nimchorak final bellashuvlari davom ettiriladi. Xususan Chelsea klubi nimchorak finalda Barselonaga qarshi maydonga tushadi. Har ikki jamoa a'zolari ham mazkur bahsga jiddiy hozirlik ko'rishgan. Eslatib o'tamiz, mazkur bahsni turkiyalik Junayd Chaqir boshqarib boradi. Futbol bo'yicha Germaniya Bundesligasida 23-chi tur o'yinlari bo'lib o'tdi. Commerzbank Arenada Eintracht jamoasi futbolchilari Leipzig jamoasini qabul qilib, 2-1 hisobidagi ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi. Dastlab 13-chi daqiqada Jean-Kevin Augustin Leipzig jamoasini oldinga olib chiqqan bo'lsa, bunga Eintracht jamoasi 2 gol bilan javob qaytardi. Timothy Chandler hamda Kevin Boatenglar bir martadan o'z nomlarini tabloga yozdirib qo'yishdi. Janubiy Koreyaning Pyeongchang shahrida o'tkazilayotgan 23-chi qishki Olimpiya o'yinlari o'zining hal qiluvchi pallasiga kirib bormoqda. Musobaqaning navbatdagi kungi bahslari ham ancha qiziqarli kechdi. Tramplindan sakrash bahslarida esa jamoaviy bellashuvlarda ham g'oliblar nomi ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra Norvegiya terma jamoasi a'zolari eng ko'p ball jamg'argan holda oltin medallarni qo'lga kiritishdi. Ikkinchi hamda uchinchi o'rinlar Germaniya hamda polshalik sportchilarga nasib etdi. Kankida yugurishda esa norvegiyalik Howard Lorentzinga teng keladigan raqiblar topilmadi. Ushbu sportchi 500 metr masofadagi bahslarda koreyalik Chan Min-kyu hamda xitoylik Gayo Tunyularni ortda qoldirdi. Hokey bo'yicha ayollar o'rtasida finalga chiqqan jamoalar ham ma'lum bo'ldi. Kanada termasi rossiyalik xokkeychilarni yirik 5-0 hisobda mag'lub etdi. Endi ular oltin medallar uchun AQSh jamoasiga qarshi bahs yuritadi. Medallar jamg'arish bo'yicha Norvegiya termasi 11 oltin, 9 kumush va 8 bronza medallari bilan birinchi o'rinni egallab turibdi. Bizda hozircha shunday xabarlar, voqealar rivojini biz bilan birga Toshkent telekanalida kuzatib boring. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.